Bismillahir Rahmanir Rahim. So'rovchi qiziqchi. Bir qiziqchi bo'lgan ekan. U savol berishni juda yaxshi ko'rar ekan. Mana bular uning hammaga beradigan savollari. Qop. Ayyu qaysi degani? Ma yoki maza? Nima? Maza ham nima degani? Ma ham nima degani? Hal mi yoki a mi? Sanda kitob bormi? Degan mi bor-ku, ana shu. Yoki bozorga men bilan borasanmi? Ha? Degandagi mi bor-ku, bozorga men bilan borasanmi? Man kim? Ayna qayerda? Kayfa qanday? Mata mata bo'ladi. Mataya emas. Mana bu xato. Mana buni olib tashlaymiz. Mata qachon? Lima nimaga? Nima uchun? Limaza nimaga? Nima uchun yoki? Qancha kam? Ila ayna qayerga? Min ayna qayerdan? Min degani dan degani, ayna qayer, to'g'rimi? Qayerdan. Ayna qayer. Masalan, qayerda bo'lsa, ila ayna qayerga bo'ladi. Tushunali? Bularni masalan, ayyu, man, ayna, kayfa, ma, bularni ismi istifhom deyiladi arab tilida. Ya'ni so'rash ismlari. Bozorga borasanmi desam, so'raymanmi? Shuning uchun nima deymiz buni? So'rash ismlari. Mata qachon? Men bilan birga o'tirib dars qilasan. So'rayapman, qachon? Shuning uchun buni arab tilida ism istifhom. Ism istifhom, so'rash ismlari deyiladi. Tushunarli bo'ldi. Bugungi darsimiz shundan iborat.